begona ayolga borib kasallik yuqtirgan edim. Keyin kasallik yuqqanini bilmasdan ayolim bilan aloqa qilib qo'yibman. Ayolim hozir homilador, farzandimizga zarar yo'qmi? Aziz do'stlar, afsuski mana shunaqa holatlarga ham duch kelamiz. Juda ham achinarli holat. Ko'pchilikda noto'g'ri tushuncha bor. Homiladorlik vaqti aloqa qilish mumkin emas. Shu sababli begona ayolga borib qo'ydim va ayolim bilan ham qo'shilib qo'ydim deb bizga yoshlarimiz murojaat qilib kelishadi. Agar siz ayolingiz homiladorligini erta davrlarida, ya'ni birinchi, ikkinchi, uchinchi oylarda, ya'ni hali homila to'liq shakllanib bo'lmasdan kasallik yuqtirib ayolingizga ham yuqtiradigan bo'lsangiz, ko'pincha farzand to'liq rivojlanmasdan, demak, tushib qolish holatlari kuzatilishi mumkin yoki aynan mana shu kasallik tufayli bola sog'lom tug'ilgani bilan ayolingiz yillar davomida bu kasallikdan qutula olmay, siz ham erta bola farzand tug'ilgandan keyin ham o'sha ayolingiz bilan jinsiy aloqa qilganingizda sizga ham yuqib qolish holatlari ko'p bo'ladi.